Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan yana Sardor Davronov kanali. Bugun Telegramda biznes qilish haqida gaplashamiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Bitta like bos, esdan chiqmasin. Endi o'sha 2-3 kun oldin video qildim, Telegramda kanal ochish qidiruv tizim sirlari deb. YouTube kanalimga obuna bo'lib ko'rishlaringiz mumkin. Endi o'shandan keyin ko'plarga savol tug'ildi. Endi Telegram, masalan, Telegramda nima qilsam, qanday pul keladi degan savolda. Shuning uchun kiramiz, katta-katta kanallar bor Telegramda. Endi siz o'zingizcha mana Futbol TV kanali, boshqalar. Oldingi videomda ham aytib o'tganim, hozir o'zim kanalim haqida ham aytib o'taman. Shuncha adminlar, misol uchun 576 mingta odam bor ekan podpischiki. Shu odam bekorchiligidan, shuni admini misol uchun bekorchiligidan shu Telegram kanalni ochib, har kim telefoniga pul to'lab, megabayt sarflab kirib yoki Wi-Fi bo'lsa ham boshqa qilib kirib vaqtini sarflab, quruqdan quruqqa vaqtini sarflab nima qiladi? Masalan, shu effektni bo'lmasa-da, siz masal uchun bir ishga harakat qilmoqchimisiz, nimadir qilmoqchisiz? Atrofingizdagilarga qarang, siz qilgan ishni davomida kimlardir qilib bo'lgan. Endi o'ylab ko'ring, nima uchun qilgan ular? Nima uchun? Bir effektni tomoni bo'lmasa, ular quruqdan quruq bir ish qilmayotgandir. Masal uchun Telegramda biznesda yo'q, iloji yo'q deysiz birdaniga. Lekin qarang, o'ylang. Boshqalar Telegram kanalini nimaga yillar davomida, necha yillar, 4 yil, 5 yildan beri bilasiz, o'sha kanallarni foydalanasiz. Nega yuritayapti ekan shu savol? Nega yuritayapti? Nega taylab ketib yormadi, effektni bo'lmasa? Biror bir effektni tomoni bordirki, uni foydalanayotganda. Mana shu misol uchun shu Telegram kanaliga reklama uchun yozib, mana bu yerda manaki Telegram kanalda 1 sentyabrdan boshlab yangi narxlar, topsiz reklama 450 ming so'm. Bu topsiz degani, misol uchun kanalga sizda reklamangiz taylaydi, top degani izidan topda tursa agar hech qanday ma'lumot tashlamaydi. O'sha eng oxirgi so'nggi bo'lib chiqib turadi. Topsiz reklama degani o'sha sizda reklamangiz taylaydi, izidan har xil postlar tashlab yuboradi, xabarlar tashlab yuboradi. Reklama posti 15 ming topda 700 ming so'm. O'sha 15 minut hech narsa taylamay turadi, narxi 700 ming so'm ekan. Yarim soat topda tursa 1 million so'm ekan. Boshqa-boshqalar bu yerda hammasi yozilgan. Demak, shular shuncha foyda qilishmoqda. Men misol uchun endi Telegramda kanalim ochib juda zo'rman demoqchi emasman. Sizlarga ko'rsataman, qarang. Hozir qidiruv Liboy Telegramda qidiruv bo'lim joyiga elektron pochta belgisi OLX qarshi deb yozsa chiqadi. Biznes kanalim Qashqadaryo bo'lsa kirib ko'rishi mumkin. Mana kirdingiz a? Men o'zim kuniga 15-20 daqiqa vaqt ajrataman shu Telegram kanalim uchun. 4618 ta podpischiki bor mana aka hozir. 4618 ta ko'rinib turibdi. Endi bular o'ylab ko'ring o'zingiz. Telegram mana bu yerdan pastdan chiroyli postlar taqlaganman, e'lon chiqarish admin bilan aloqa. Admin bilan aloqani bosamiz. Mana men o'zimni lichkam keldi. Endi e'lon chiqarishni bosamiz. E'lon chiqarish. Mana bu yerda boshqa kanalga o'tkazib yubordim. O'zim shunday qilib qo'yibman. YouTube kanalimga obuna bo'lsanglar, buni hammasi haqida video chiqaraman. Tushunmaydiganlar bo'lsa, endi ko'plar biladi buni. Bilmaydiganlar uchun. Men aytib o'tganman, murojaat qilish, qanday qilib chiqarish hammasi yozilgan. Xo'sh, bu yerda mana bu misol uchun sizni kanal, meni kanalim a? Siz obunachisiz. Bu kanalda men masalan mana bu yerda yozaman salom hammaga deb yuborishni bossam shu kanalga 4618 ta odamga salom hammaga deb kanalni kuzatib turgan odamga ketadi. Ular faqat kuzatuvchi, ular yoza olmaydi. Faqat o'sha menga xabarlarni yuboradi. Men admin bilan aloqa qilib e'lon chiqarib bering deydi. Men e'lon chiqarib beraman. O'sha qanday summa olaman? E'lon chiqarib bergan evaziga 1000 so'm, 2000 dir. Endi bu boshqa kanal reklama qilib beraman, shundan foyda bo'ladi. Shunday qilib ham oyiga 2000-3000 rubl topsa bo'ladi. Men o'zim realni topaman ham. Har xil qiziqarli postlar, videolar tashlab turasiz, mana sotilayotgan narsalar, menda asosan e'lonlar. Shundan foyda qilaman. Endi siz kanal ochdingiz, o'tgan videodasimda to'liq kanalni sazdat kanal qilib, yangi kanal qilib o'rgatganman. Endi aytapti, qanday qilib mana kanalni mana yozuv ustiga bossangiz nastroykasi chiqadi. Mana bu yerdan nastroykasi chiqadi. Liboy Telegramda bor. Kirsangiz channel info degani bor.
unga bossasiz va bu yerdan mana mana bu yerdan ikki tane ana shuni ustiga bosib public channel o'tgan darsda aytib o'tgandim, pastida private channelga petichkani olib o'tamiz. Mana bu yerga mana buni olib o'tdik va mana bu yerdan ruscha bo'lsa ham topib olsangiz bo'ladi. Link beraman. Mana bu sizning kanal ssilkasi. Ustiga bitta bosamiz, bo'ldi. Link copied, copyright qildi. Va qaytib chiqib ketganimizga mana bunga qo'yib ketamiz petichkani. Mana oldik qarshi. Bo'ldi. Mana bunga bosib ketamiz. Chiqib ketamiz. Bo'ldi. Kanal ssilkasi bo'ldi. Misol uchun, endi qarang. Assalomu alaykum aziz do'st, vatandoshlar, aziz do'stlar. Kanalimga obuna bo'ling deymizda. Endi mana bu yerni bitta bosib, vstavitni bosamiz. Boyakdagi copyright qilmana. Copyright qilgan tekstimizni qo'ydi. Hozir men kanalni tashlab ko'rsataman. Mana ko'rdingiz-a? Mana bu kanalni bosgan odam сразу mana shu kanalga o'tib qoladi. Bu reklama o'sha har bir postlarning tagida reklama qildirishning yo'li. Mana bu yerda men Olex qarshi deb yozib qo'yibman-ku. Shu o'sha boshqa birovga yuborgan paytda boshqalar sizning kanalingizga kirishi uchun-da hammasi. Bu o'sha Telegramni to'g'ri yuritish va hozir videomiz vaqti ham cho'zilib ketdi ancha. Yana nima qiziq sizlarga? Qanday savollar bor? Savollaringizni yozib qoldiring kommentariyaga, albatta video qilib chiqaraman. Endi buni ham juda ham yuritishdi, o'zini sekretlari juda ham ko'p. Vaqt o'tishi bilan o'rganasiz hammasini. Endi kanalni to'g'ri yuritishga mana shu user qo'yish mana bu yerga. Endi bu yerda hozir yana bir narsa ko'rsatib o'taman. O'zingizga lichka ochishni. Misol uchun men hozir nastroykasiga kiraman. Xo'sh, bu yerda turibdi. Telefon raqamim bu yerda user lichka mana geografer o'zibi bu yerda o'zim haqida o'sha ma'lumot bu yerda mana buni ustiga bossak lichka masalan tanlaganman geografer o'zibi ya bu degani nima degani o'sha biror bir odam email geografer o'zibi deb yozsa boshdan chiqadi mana pastida mana bunisi bu o'sha nima xohlagan narsa yozib qo'yadi har bir to'lovni skrin tashlashni unutmang qarz olganlar spam deb yozib qo'yibman shunchaki yozib qo'yibman bo'ldi bu telefon nomeri hammasi juda ham bo'lsa mana shu lichka qilayotganda o'zingiz nimadir yozishdan oldin o'ylang o'sha bir udobniroq yozishga qulay bo'lsa o'sha telegram kanalingizga man hozir bu yerda hozir bu lichkamni mana telegram kanali mana qarang hozir bu yerda emas mana ko'rdingiz-a administratorga murojaat reklama joylashtirishim deb o'sha lichkamni qo'yib qo'yaman manga bosadi bo'ldi manga mana o'tib qoladi mana lichkamga o'tib qoladi bunday yozadi keyin bo'ldi man javob qo'yib ответ qaytaraman juda ham oson vaqt ham ko'payib ketdi videoni video foyda sizga ozgina foydasi tekkan bo'lsa bitta layk bossa sizlar qo'llab quvvatlash uchun fikringizni kommentariyada yozib qo'ying qiziqarli videolar bo'ladi hali omad hammaga